Mandaqa bola bo'lsa nima qilaverardingiz? Gaplashaverardim. Oy, oy. Salom bolalar hammaga, sizlar bilan Fayozov. Bolalar, videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, bo'lmasa tushunmay qolasizlar. O'tkazmasdan videoni oxirigacha ko'rsanglar, tushunasizlar. Video zo'r bo'lgan, ko'rib mazza qilib tomosha qilinglar. Hi everyone. Assalomu alaykum. Muncha kirish qiyin sizlarga. Qizlar haqiqatdan kibr bo'lib ketganmi deyman. Chiqarib yubormang, chiqarib yubormang, o'ynaylik birga. Qizlar bilan o'ynamaganman-da hech. Man botlar bilan o'ynamayman. Kim mani bot dedi sizga? Chiqarib yubormang. Nikingizni qarang, yo'q bila. Soz qotyapsizmi ustimdan? Chiqarib yubormang. Просто o'zingizcha kibr deb nik qo'yapsiz. Manimcha chiqarib yuborsangiz kerak deb o'ylayapman-da. Chiqarib yubormang, bitta karta o'ynaylik. Yo'q, man botlar bilan o'ynamayman. O'zim to'p bir olib beraman, javob. Agar to'p bir olib bera olmasam, 8100 UC tashlab beraman sizga. Bitta o'ynaylik. Chiqarib Javob. yubormang. Javob. Bosing, bitta livik o'ynaylik bir. Ikkalamiz o'ynaymiz faqat. Boshqa odam qo'shmang. Avtofadborni o'chirib boshlang livik. Ikkalamiz o'ynaymiz. O'zim man sizga to'p bir olib beraman, Robiyaxon. Menda xoni yo'q. Robiya deymi? Robiya. Robish deb yozib qo'yibsiz, Robi deyman. Do'stlar, qo'llab-quvvatlash uchun albatta videoga bittadan like bosib, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bosib turinglar, qo'llab-quvvatlab turinglar. Hozir bu qizga prank qilib ko'rishga harakat qilaman. Просто так sizlar bittadan like bosib qo'yinglar, sizlar bosayotgan likeinglar, aynan siz bosayotgan likeingiz menga juda katta motivatsiya bo'ladi. Поддержка da bo'lib turinglar, rahmat, joninglar sog' bo'lsin. Yaxshi ko'raman sizlarni. Поддержка da bo'lib turinglar do'stlar, давай. Robiyaxon, nechinchi yilsiz? Menda xoni yo'q. Ha, bo'pti, 2007. Robiya, nechinchi yilsiz? 2007. Wow. 2006-yil bola bilan gaplashgan bo'larmidingiz, bo'lmasmidingiz? Masalan, Ha? masalan, Masalan, men bilan. Turishimni qarang. Man botlar bilan gaplashaman. Kim mani bot dedi? Bot. Hozir men shunaqa zo'r o'ynab tashlayman, borib o'ynashimni ko'rib hayron qolasiz. Qarang, даже RP olmagan. RP nima qizig'i bor? To'p bir olib bersam gaplashasizmi men bilan? Menga ulaning. To'p bir olib bersam gaplashasizmi? Qarang, bot. Akkaunt nimani hal qiladi? Yo'q. Yoki qimmat akkauntda Har narsa. Ovozni ko'rpan tagidan kelyapti-da. Давай, anu fokusni o'yinga qarataylik, otishmaga. Otishmadan chiqib olaylik, keyin gaplashamiz. Ko'ryapsizmi? Bot deyapsiz, bot deganingiz uchun qanaqa o'ynab tashlayapsiz? Voy. Siz meni hozir kamsitdingizda, meni haqorat qildingiz. Awesome. Uchun nima qila oldik? Hozir ko'rasiz nima qilishimni. Bilan. Akkaunti oddiy degani o'ynashni bilmaydi degani emas. Qizlarni Nima uchun shunaqa? Ha, siz uchun shunaqa. Qizlarni hammasi shunaqami? Akkauntga qarab muomala qiladimi? Unisini bilmayman, lekin man shunaqaman. Ha, siz akkaunti oddiy bo'lsa, shunaqa qo'pol muomala qilasiz, a? Да. Qimmat akkauntimdan kirganimda yaxshi muomala qilarmidingiz menga? Buni sotib olganmisiz qimmat akkauntingiz? Да, qimmat akkauntim bor. Просто akkauntimni oddiy, hozir oddiy akkauntda o'ynayapman-da. 200 nikidirda. Nima u? 200 nikidirda akkaunt. Men birovniki bilan ish tutmayman, faqat o'zimniki bilan. Естественно, алло. Ishonmayapsizmi? Kiraymi qimmat akkauntimni? Ko'ramizda, kirolsangiz agar. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Voy bu. Метка qo'yib Метка qo'yish ketdi-da. kerakmi? Keyin центр loot qilamiz. Voy, harom. İyi. Awesome. Yo'q, bir bobo, bu yoq keng bilan. Voy. Jonim ko'taring, siz ko'taraman. Ana. Ko'ryapsizmi? Sizni otgandan qasos olyapman. Ne, chaqma. Odam bormi? Bor. Hammaga emas. Bam. Sizni ismingiz yo'q-ku. Awesome. Kim shunaqa? Voy, Xudo. Siz. Ko'ryapsizmi? Bir o'zim yo'q ko'raman. Yo'q. Odam kirib Odam ketdi. bor, odam bor. Help! Qanday? Ko'ryapsizmi? Quvlab uraman. Bu hammasi siz uchun. Awesome. Manday bolani qadriga yeting. Ne? Awesome. Bombotlarni qadriga yetma. Keling, keling, bu yoqqa keling. Mana bu yerda loot bor. Mandaqa bolani qayerdan topasiz? Man qarang, lootlar qayertaligigacha aytib beraman, e. Bunaqa bola yo'q, bunaqa bolani qadriga yetish kerak. A? Bot bo'yotibsiz-ku, qaytdim. Hozir akkauntim oddiyligi uchun shunaqa muomala qilyapsiz-da. Qimmat akkauntimdan Да. kirganimda yaxshi muomala qilarmidingiz deyapman sizga. Qimmat akkauntingizni olib, sotib oling. Sotib olganman. Xohlasangiz kiraman mana shu o'yin tugagandan keyin. Ha, ko'raman. Ishonmayapsizmi qimmat akkauntim borligiga? Yo'q. O'zi shu hozir shunaqa bo'lib ketgani ko'p qizlar bila. Akkauntingga qarab muomala qiladi, a? Да, shunaqa zamon o'zgargan. Siz ham shunaqalardan ekansiz, lekin akkauntga qarab muomala qilyapsiz. Но endi bo'lmam. Hozir endi nima desam bo'ladi? Qimmat akkauntimdan kiraman bir. Qanaqa muomala qilishingizni ko'raman. Ishonmayapsiz ata qimmat Tamam. akkauntim borligiga. Ну да, bu бомж akda o'ynashga ishonmaysiz. Awesome. Ko'ryapsizmi? Siz bot degan bola qanaqa o'ynayapti? A, oxirida ko'raman. Oxiri nima bir uchun hozirdan gaplashing, уже 9 ta kill qilib qo'ydim. Siz meni ustimdan kuldingiz. Kulaman deb bot bo'lganingizdan. Nima deysiz? Kulaman deb bot bo'lganingizdan keyin. Shu endi TDM o'ynasam bo'lardi siz bilan. Ну qiz bola bilan TDM o'ynab nima qilaman o'zimni teng ko'rib. Просто mana o'yinimni ko'rib o'zingiz baho bering, bo'ldi. O'yinimga ko'rib просто так o'zingiz baho bering. Qanaqa o'ynashimni tushunib Ну, ne, man botlarga baho bermayman. Botlarga baho bermaysiz. Да, shunaqa. To'proq bersamchi, gaplashasizmi men bilan? Bot bilanmi? Ne unaqa ustimdan kulib tashlayapsiz, bot, mod deb. Kamsityapsiz. Akkauntingizni qarang, bitingizni qarang, bilaman. Akkauntimni qarang, bilaman qilib unaqa. Akkauntim oddiy bo'lgan bilan o'zimga baho bering siz. Real hayotda balkim boydirman. Qayerdan bilasiz? PUBG'dagi akkauntga qarab muomala qilasizmi? Man endi siz bilan tanishaman, keyinroq qaytadan ko'raman. Yo'q, akkauntingni qara deyapsiz. PUBG'da balkim akkaunti oddiy bo'lgan bilan hayotda вообще boydirman. Qayerdan bilasiz? Yo'q, bilmayman. Xohlasammi? Shunaqa gaplarni gapirib tashlayapsiz-da. Sizga faqat qimmat akkauntdan kirish kerak ekanda, siz bilan faqat qimmat akkaunti borlar bilan o'ynar ekansizda, значит, ko'pincha. Man ham Да, shunaqa. Man ham zo'rg'a yalinganim uchun qoldirdingiz menimcha. Yana bilmadim, meni ham chiqarib yuborardingiz-ku. Qimmat akkauntdan kiraman unda. Ha, bilaman. Awesome. Ko'ryapsizmi qanaqa o'ynayman? Sizlar ko'ring, to'rttani yo'q bordim. Sifatli. Ya siz botlarni otyapsizmi, odamlarni otyapman. Yo'q. Bo'ldi, yo'q bordim mana. Manimcha top bir olish sizga masov. Top bir olish menga masov. Да. Bo'ldi. Tomosha qiling. O'tiring. Yoki botlarning mashinasiga Yo'q, man botlar chiqmaysizmi? mashinasiga o'tirmayman. Ha, o'ylaganimdek bo'ldi-da, уже bilaman-da, ko'ryapsizmi? Bot yuboryapsiz-da, уже akkauntimda anavi skin pikin bo'lmaganiga. Hozir qimmat akkauntimdan kiraman, ko'ramiz, qani? Bir soat kelgandir sizda o'sha akkauntga. Smoking. Да. Хорошо. O'tolmadim, ey. Молодец. Qochib ketdi, qochoq. Men tarafga odam tushdi. Ko'rdingizmi, bitta botni o'ldiraman. Oting. Watch out. Mana bu yerda odam bor. Amirda otyapsizmi? Gap yo'q. Otaman. Yo'qsa har holda botmasdan. Yo'q. Help. Voy. Tiriksa. Qayerdan otdi? Bilmayman. Awesome. Teng manga teng. Jonim ko'taring, siz ko'taraman. Botmas ekansiz deyin. Yo'q. Bo'lmasa Botlarga unaqa ko'tarmayman. demayman. E, bo'lmasa ko'tarmayman. Aytmayman, farqi yo'q, to'p bir ololmayman. Ha, bo'ldi. To'p bir ololmasam ham, зато sizni ko'tarmagan bo'laman-ku. Shuni o'zi menga rohat beradi. Yaxshi. Help! Voy блин. И крыса lar bu yoqda ekanda. Aytdim-ku, to'p bir ololmayman. Зато sizni ko'tarmadim. U men uchun плюс aura. Siz meni kamsitmaganingizda balkim ko'tarardim. Qarang, 16 ta kill qilib yubordim. O kim? Бля, sal qoldi, bolalar. Крыса otib qo'ydi. Ну, mayli. Зато bu qizni ko'tarmadim, bu плюс aura. Плюс aura bo'lgani uchun ham albatta like bosib qo'yinglar. Like, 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 like ichini qop-qora, oppoq qilib to'ldirib qo'yinglar. Sizlar bosayotgan likeinglar, подписка nglar menga katta motivatsiya bo'ladi. O'shaning uchun bosib yuboringlar. Like, подписка, bolalar, qo'llab-quvvatlab turinglar. Robi, eshityapsizmi? Tamam. Siz hozir meni kamsitdingiz, to'g'rimi? Akkaunting yo'q, bu тудым сюдым deb. Да. Qimmat Да. akkauntimga bir друзья tashlaysizmi? Qimmat akkauntimga. Bir ko'rasizmi qimmat akkaunt? Qarang, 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 qarang. Yo'q, bir bobo, qarang. O'yinda boshida nima dedingiz? Top bir ololmasam deb. Nima dedim eslolmayapman endi. Olmoqchi edim endi, otib qo'ydi-da adashib. Ochiqda ketyapganman. Yo'q. Yo'q, qarang, qarang. Qarang. Yo'q, men hech ham bot emasman, eshiting. Любой zo'r o'ynaydigan o'yinchini ham baribir otib qo'yishadi. Meni ham hozir shunaqa bo'ldi, otib qo'yishdi. Oddiy hol bu. Qarang, men o'zimni akkauntimdan hozir kiraman. Siz o'sha akkauntimga IDsini aytib turaman, друзья tashlang, o'sha akkauntdan kiraman. Botmasligimni bitta ko'rasiz o'zingiz. KDlarimni ko'rib, там narsalarimni ko'rib. Ketdikmi? Друзья tashlang, ID aytaman. Yo'q. Давай, ID aytaman. Ayting. Yozing. 516 Hop, 680 hop. 20 313. Kim chiqdi? Hey. Sotib olingan-ku 2 soatgami, 1 soatgami, a? Va, qanday 2 soat, 1 soatga sotib olsa bo'ladi? Sotib olsa bo'ladi. Друзья tashladingizmi? Kim chiqdi niki? Ha, Fayoz chiqdi. Bo'ldi, hozir kutib turing, men kiraman o'sha akkauntdan, друзья ngizni olaman. Kutib turing. Давай. Hop. Так, bolalar, akkauntdan chiqamiz endi. Akkauntdan chiqamiz. Так, akkauntdan chiqaman, bolalar. Endi o'zimni akkauntimga kirib olaman. Bu qiz meni kamsitgani uchun o'zimni akkauntimga kiraman. Mana botmasman. Ko'r, garang deyman, бля. Qizlar akkauntga uchadi deb нагло aytyapti. Men akkauntga uchaman, pulga o'chman deb нагло gapiryapti-da, bolalar, нагло прям. Hozir ko'ramiz endi. Kiray, bir gaplashaman o'zim hozir. Reaksiyasi qanaqa bo'lar ekan? Reaksiyasini ko'ramiz, bolalar. Qanaqa muomala qilar ekan endi донатёрский akkauntdan kirsak. Донатёрский akkauntdan kirsak, qanaqa muomala qilar ekan? Друзья tashamagan-ku bu. Ha, баг bo'lib qolibdi, друзья, баг bo'lib qolibdi. Mana tashlabdi, bir daqiqa oldin. Olamiz buni. Bam, chaqiramiz. Robi, mana akkaunt ko'ryapsizmi? Mana shu mani haqiqiy akkauntim bo'ladi. Yo'q, aldamang. Shunaqa aldamang deb qolasiz. Men bu ultimate, mana qarang, qarang, mana просто так oddiyini ko'ring, mana ultimate zavasini ko'ryapsizmi? Ultimate zava olingan. Endi mana ko'ryapsiz, niklarim qizarib turibdi. Bu ultimate zavada. Sizdagi bola bo'lsa gaplashaverardim lekin. Mandaqa bola bo'lsa nima qilaverardingiz? Gaplashaverardim. O, yo'q. Man bot edim-ku, mana Да. o'zimni akkauntimni qarang, KDMni qarang, KDM 10. O'zimni akkauntimni KDM 10. Botmanmi shunda? Bilmadim. Ana shunaqa bilmadim deb ana shunaqa gapirib qolasizda. Manday bola bilan gaplashgisi kelib qoldimi? Да. A bot akkauntdan kirganimda gaplashmoqchi emas edingiz-u. Man faqat ya akkaunt yaxshi bolalarga anavi qilaman, gapiraman deb o'tdingiz-u. Hozir shunda akkaunt, pul mana shunaqa narsalar hal qilyaptimi? Shunda? Может быть, shunaqadir. Может быть, erkalanmang unaqa, suzilmang. Yoqib ketyaptimi cho'ta akkauntim ham? Да. Boya ovozimdan tortib akkauntim даже PUBG o'ynashlarimgacha yoqmayotgandi-yu. Hozir endi bunaqa akkaunt bo'lgandan keyin o'ynash, ana unaqa narsalar вообще muhim emas a menimcha endi. Да, shunaqa. Xohlasangiz vorim bor. Vau. Xohlasangiz Farovonni xotini ham bor, qiz bolasi. Full bu ham. Zo'r. Manday bola endi sizdek anavi bilan gaplashmaydi-da, lekin qiz bilan. Balki mandan ham donatrog'i chiqsa, u bola bilan gaplashaverarsiz. Yo'q. Yo'q. Может, shunaqa bo'lishi mumkin. Agar xohlasangiz bir 9-qiz qilib sizni olib olishim mumkin gaplashgani. 9? Da, xohlasangiz. Mayli. Farqi yo'qmi? 9-qizim bo'lishga ham rozimisiz? Да. Voy bila. Pul hozir pul hal qilyapti, shunda to'g'rimi? Akkaunt, tudem, sudem, to'g'rimi? To'g'ri bo'lsa kerak, bilmadim. Telegram kanalimni beraman, o'sha kanalimda lichkam bor. Topib menga yozavera olasizmi? Xo'p. Qarang, men sizga hozir Telegram kanalimni yozib beraman. Mana shu meni Telegram kanalim. Mana shu meni Telegram kanalim. Mana shu yerda lichkam ham bor. Yozsangiz bir gaplashamiz, bo'ladimi? Да, bo'ladi. O'ylab ko'raman, shunda ham bir vaqtim bo'lganda siz bilan gaplashaman. Xo'p. Bo'pti, sog' bo'ling. Mayli. Xo'p, bo'pti. Yozib qo'ying. Xo'p. Ana bolalar, ko'rib turganinglar-da, akkaunt hal qiladi, pul hal qiladi, mana shunaqa narsalarni. Ko'rib turibsizlar bolalar, akkaunting hal qiladi, puling hal qiladi deyapti. Boya men donator bolalar bilan gaplashaman, botlar bilan gaplashmayman deyapkanlar men. Yana men isbotlab qo'ydim mana. Oddiy akkauntdan kiryapman, mana bunaqa qo'pol muomala qilyapti, donatorskiy cho'tka akkauntdan kiryapman, chiroyli muomala qilyapti. Ko'rib turibsizlar bolalar. Agar bolalar videoyim yoqqan bo'lsa, likelarni bosib, mana shu videoda ham bir 20 mingta like qilib yuborsanglar, juda xursand bo'lardim do'stlar. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, albatta obuna bosib qo'yinglar. Chunki biz yaqinda 500 mingta obunachi bo'lamiz do'stlar. Qo'llab-quvvatlab, podдержкада bo'lib turinglar. Adushi xursand bo'laman. Sizlar bosayotgan likelardan, bosayotgan podpiskalardan men чисто motivatsiya olaman bolalar. Kommentariyada chiroyli bir gapinglarni yozib ketinglar. Bu qiz haqida yoki menga omad tilabmi yozib ketsanglar, men juda xursand bo'laman chat. Do'stlar, o'shaning uchun qo'llab-quvvatlab o'zinglar podдержкада bo'lib turinglar. Adushi hammanglarga rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, charchamanglar.